Siz yangi kanal ochishni va ko'plab obunachilar yig'ishni xohlaysizmi? Yoki reklama qilmoqchimisiz? YouTube'da qanday pul ishlashni o'rganmoqchimisiz? Unda ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki SMS jo'nating. Assalomu alaykum. Munisa Rizayeva orzusidagi insonni topdimi va ularning to'ylari qachon? Bu haqda Munisa Rizayeva o'z Instagram sahifasida yozib qoldirdi va u shunday deydi. Hayotda shunday lahzalar bo'ladiki, kutilmaganda sirli eshik ochilib, undan siz o'zingiz tasavvur qilmagan bir uchrashuvga ro'baro qiladi. Siz o'sha uzoq kutgan va orzu qilgan uchrashuvga. U inson sizni boringiz va borlig'ingizcha qabul qiladi. Sizni qo'rquv va ikkilanishlaringiz, xavotir va ginalar qorong'usidan olib chiqadi. U sizni mana shu zulmatdan qutqaradi va yorug'likka olib chiqadi. Qalbingizni rohat qamrab oladi. Sizga ko'zguni uzatib, unda haqiqiy o'zingizni ko'rishingizga turtki bo'ladi. U tufayli siz endi ko'zguga boqishga qo'rqmaysiz, deya yozib qoldiradi Munisa Rizayeva. Munisa Rizayevaga oilaviy baxt tilagan holda videomizni shu yerda tugatamiz. Yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz kanalga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying.